assalomu alaykum aziz muxlis italiya tip oziq ovqat urushidan ogohlantirdi agar ukraina g'allasini yetkazib berishdagi muammolar saqlanib qolsa dunyo oziq ovqat urushiga duchor kelishi mumkin o'tkazilgan barcha tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki bug'doy va don yetishmasligidan xalos bo'lishning yagona yo'li bor bug'doyni ukrainadan dengiz orqali olib o'tish imkonini beruvchi himoyalangan yo'lak yaratish quruqlikdagi yo'llar bilan bu juda qiyin aks holda biz oddiy oziq ovqat inqiroziga emas behisob oqibatlarga olib keladigan oziq ovqat urushiga ke duch kelamiz deydida ishonch bor ekanmi yuz foiz garantiya olsinloh foydalansinlar gap yo'q yuz foiz garantiya ekan mana shu narsalarni zakaz qilgundik o'z vaqtida yetib keldi ishoninglar am yo'q edi oldin hozir mana ikki oyda shunchalik ca rost gap eya qabul qildi mana yetib keldi uch kunda yetib keldi pochta bilan dorilar bor ekan uch oy oldin em... boshlagndim hozir ogdog'lar yo'q okay. <rim> mana moskvadagi ofisimiz bu moskvada sankt peterburgda ofislarimiz bor ma'lumot o'rnida rossiya va ukraina birgalikda jahon bozoriga bug'doy va arpaning o'ttiz foizini makkajo'xorning yigirma foizini va kungaboqar yog'ining deyarli yetmish foizini yetkazib beradilar eslatib o'tamiz birlashgan millatlar tashkiloti bosh kotibi antonio Guterres ukrainadagi urush global oziq ovqat xavfsizligi bilan bog'liq xavotirli vaziyatni yanada kuchaytirdi hozirda qirq uch mamlakatda qirq uch million kishi ochlikdan o'lish xavfi ostidagi ma'lum qilingan edi qayd etilishicha joriy yilning aprel oyida jahon oziq ovqat dasturi uch million ukrainliklarga yordam bergan bundan uch oy oldin esa ukrainada oziq ovqat zaxirasi ortig'i bilan bo'lgan ayni vaqtda ukrainadagi urush sababli qirq uch mamlakatda qirq uch million kishi ochlikdan o'lish xavfi ostida dunyoning o'nta davlatida jumladan afg'oniston suriya va yaman shuningdek afrikaning bir qator davlatlarida bir yuz qirq millionga yaqin aholi oziq ovqat tanqisligini boshdan kechirmoqda